Hammaga kattakon salom qizlar. Kunduzgi uxot qilamiz. Demak, yuzimni bunaqa skindimmi? Penkasi bilan yuvdim. Hozir yuvib chiqdim. Yuvagandan keyin birinchi o'rinda men toner suraman. Yuzimni yaxshilab namlab berish uchun. Oxirgi yillarda, menda oxirgi qancha desam bo'ladi. Xullas, oxirgi paytlarda yuzimni turi o'zgargan ancha. Oldin mana shu T-zonam menda ham ko'pchiliknikiga o'xshab yog'li bo'lardi, kombi yuz hisoblanardi. Hozir bo'lsa yuzim rosa quriydi. Yozda ham quriydi. Yozda nimadan? Asosan konditsionerdan quriydi, chunki uyda ko'chaga chiqmaganda issiq, Koreyada dim havo, yoz juda ham dim bo'ladi. O'shaqa paytlarda uyda tonerni shimdirib oldim. Uyda konditsioner yoqib, uyda o'tirganim bilan shunaqa konditsioner quruq sun'iy nima beradi, havo beradi va yuzga juda ham ta'sir qiladi. Bu narsa faqat mendami desam, bu narsa koreyankalarda ham bor ekan, chunki bir ikkita odzivlarda o'qib qoldim men. Narsa sotib olganimda odzivlariga qarasam, odzivlarida aytganda konditsionerdan yuzim quriydi deb. Demak, Suray faqat senda emas ekan bu narsa deb aytdim o'zimga o'zim. G'alati narsalar bo'ladi-chi. Faqat sizlardami deb o'ylasanglar, lekin faqat sizlarda emas bo'ladi umuman. Bir-biriga o'xshash yuzlar bir anaqasini topadi. Xullas, kunduzgi uxotni qilamiz. Keyin sizlardan keladigan savollarni, eng ko'p keladiganlardan 3tasiga javob beraman. Shu yerda o'zida chunki postoyanno kommentariyalarda javob qoldirish yoki Telegramdan o'qib o'tirish, xillari ulgurish qiyin. Meni o'zimni ishlaydigan vaqtim bor. Kuniga unaqa 8 soat, 10 soatlab men ishlamayman. Bundan tashqari hamma videolarimni o'zim qilaman. Instagramga ham aralashib, O'zbekistondagilarga ham yordam berib turaman. Instagramda, Telegramlarda odamlarga javob berib, menga yozganlarga javob qaytarib, o'zim ham o'tiraman. Ko'p keladigan savollardan birinchisi, nega yuzimda tonalni yaxshi yotmaydi? Yokida umuman yotmaydi, har qanaqa tonalka olsam ham yotmaydi, turib qoladi, yuzim ozganidan keyin qusib yoradi, yokida yuzimda sal turmaydi, shunaqa ustiga chiqib qoladi degan nima keladi ko'pincha. Men krem surmayman, sivritkani o'zi bilan to'xtatdim, chunki uydaman. Hali bir pastir ko'chaga chiqib ketayotganimda SPF'imni surib chiqib ketaman. U ham krem, ham SPF bo'ladi. Demak, nimaga yotmaydi? Agarda sizlarda suv balansi yaxshi bo'lsa, yuzingizga yetarlicha nam bo'lsa, sizlarda mana bunaqa o'tgan safar sotib olganimda ko'rsatdim. Bu menda eski, hali eskim tugamagan. Bu 80 ming so'm turadi. 80 ming, 85 ming turadi. 85 minglik narsa ham sizlarning yuzingizda yaxshi yotishi kerak. Ya'ni yaxshi yotadi. Masalan, 80 milli ham, 500 milli ham bir xil yotadi. Degani bu. Qo'lda ham yedirib tashlasam bo'lardi. Agarda masalan suvi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, bir pasda singish kerak. To'g'ri, masalan, quruq tonalkalardan, quyuq, plotniy tonalkalardan ko'ra, namlaydigan tonalnilar yoki bunaqa BBga o'xshagan kremlar olib ishlatgan yaxshi, chunki baribir narigilari yuzni quritadi. Lekin agarda sizlar yuzinglarni shunaqa yaxshi bo'lishini xohlasanglar, kosmetikani tezroq yechib tashlash kerak. Masalan, borib kelgandan keyin yoki kosmetikani tagidan yaxshilab uxut bo'lish kerak. Ya'ni tonalnilarni, bunaqa kremlarni, krem deganimda men bunaqa BB kremlarni nazarda tutyapman. Toni bor narsalarni qimmatini olishga emas, uxutga ko'proq pul tikish kerak, uxutni yaxshilash kerak. Uxutni yaxshilaganda mana bitta ham shunaqa chiqib qolgan joyi yo'q. Yotdi normalniy. Bu 80 aytibman-ku, bu 500 milli narsa emas, bu 85 milli narsa qizlar. 500 milligi ham bu tomonimga qilsam xuddi shunaqa yotadi. Agar yuzingizda tagida uxut yaxshi bo'ladigan bo'lsa, har kuni qiladigan bo'lsanglar, yuzingizda yaxshi nam bo'lsa, suv balansi yaxshi bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqa yotadi. Turib qolmaydi, hech qanaqasiga bunaqa ustiga chiqib, sho'ralab yoki yarim soat, 1 soatdan keyin, 3 soatdan keyin qusib tashlamaydi yuz. Keyingi savol. Dog' bilan qiynaladiganlar. E'tibor bergan bo'lsanglar, mana meni ham mashtimda dog' paydo bo'ldi. Bir ikkita dumaloq bo'lib qolgan. Mana shu. Men hozir ishlayapman bularning ustida. Bu qachon? 32, 33 ya'ni 1 yildan sal oshdi. Yaqinda paydo bo'ldi. Shunaqa ko'p bo'lgani yo'q. 1 yil bo'ldimi, bo'lmadimi? Dog'li tushmasligi uchun eng zo'r narsa bu dog'li tushgandan keyin uni harakatini qilish emas. Qo'limizga mana shunaqa ko'p narsalarni olib, dog'li tushmasdan oldin harakatini qilishimiz, ya'ni SPFlar bilan yuzimizni himoyalashimiz. SPF bu faqat yozda emas, bu 4 ta faslda ham ishlatilishi kerak bo'lgan narsa.
Bu nafaqat quyoshdan, ya'ni quyosh bo'lsa suramizda yozmasku hozir deb aytiladi. Bu faqat quyosh emas, qishda ham quyosh bo'ladi. Undan tashqari chang bo'ladi, shamol bo'ladi. SPF faqat quyoshdan emas, tashqi ta'sirlarni hammasidan himoyalab beradigan narsa. Demak, 4 ta faslda ham ishlatamiz va yuzimizga erta, ayniqsa erta, chunki juda ham ko'p qizlar 25 yoshda yuzi dabdala уже. 28 yoshda yuzi уже 40 yoshli xotinlarniki, 40 dan ham oshuv yoshli xotinlarniki. Masalan, meni qaynonam yuzlariga o'xshash yuzlar, lekin ular 25-28 yoshli qizlar. Ya'ni SPF'lardan foydalanib yuzimizga erta dog' tushishini oldini olamiz. Keyingisi, uchinchisi bu dekorlardan ko'ra uxotlarga ko'proq ajratamiz. Ya'ni ustini bo'yagan bilan unchalik o'zgarmaydi. Ya'ni agarda yaxshi turmasa, yaxshi yuqmasa, yaxshi bekitib bermasa, o'zi zo'r narsa bo'lishi mumkin, lekin sizni yuzingizda shunaqa zo'r yob bermayotgan bo'lishi mumkin. Agar siz uxotingizni yaxshi qiladigan bo'lsangiz, o'sha dekorlaringiz ham sizda boshqacha turishni boshlaydi. Yana bittasi, bu 4-tinchisi, чувствительный kojali klientlarimiz bizda judayam ko'p. Judayam ko'p qizlar keladi. Hammasi deb aytmayman. Yuzim judayam чувствительный. Nima qilsam bo'ladi deb. Eng birinchi o'rinda pul ketkazmasligidan oldin, ya'ni palon pul ketkazib shunaqa narsa qilamanmi deb bir xil yuziga pul tikkisi kelmaydi. Eng tekin narsalardan bittasi, yomon kosmetikani ishlatmanglar. Yomon uxot ishlatmanglar. Chunki sifatsiz kosmetikani ishlatib, shunaqa dabdala narsalar ishlatiladi. Yuz poralarini ochib tashlaydi, yuzda qanaqadir kupirozlar boshlanadi, yuz terisi shunaqa baryeri dabdala bo'lib ketgan, bundoq terisi qizaradigan bo'lib ketgan, qizil toshmalar, komedonlar yuzida, mana shu ko'zlarini tegi osilib, mayda ajinlar, chunki surib tashlashadimi bilmayman, kremlarini ko'zi teglari bilan yuz xullas judayam yomon bir ahvolga keladi. Sifatsiz kosmetikalardan o'zinglarni asranglar va mimikalarni, ortiqcha zararli mimikalarni tashlash. Masalan, mana bundoq xo'mrayadi, mana bitta qog'atni bundoq qiladi, mana shu o'zida qavat shunaqa chuqur ajinlar bor. O'sha aytganimdek, hali 30 ga kirmagan ayol qizlarimizda. Yoki mana bitta osilishlar borligi, ko'z atrofida kulganda kulsa, mana shu bundoq kulsa, unda katta chiziqlar borligi. Bu yoqda mana bitta xo'mraganda, ya'ni mana bunaqa постоянно mana shunaqa yuradiganlar bor, mana shunaqa. Ya'ni mana bitga, конечно, tushadi, izlar tushib ketadi. O'shaning uchun qilib yurishimiz kerak. Bu og'iz yaxshi aylanishi uchun, mana bitlarga izlar tushib ketmasligi uchun uxotni yaxshi qilsak, bemalol nima deydi? Cho'ziluvchanlik oshadi. Qilganda cho'ziluvchanlik oshadi, tirishmaydi, ajin tushmaydi. Bu tekin narsalar qizlar. Bularga qanaqadir katta pul ajratib qilishinglar kerak bo'lgan narsalar emas. Va albatta yaxshi kremlar, yaxshi sivrotkalarni olib, yuzni namlab turib, yotgan joyda, o'tirgan joyda masajlarni qilib, o'sha 4-5 ta masaj tipslarini olib, o'zingizga kerak bo'ladiganini o'shalarni jag'lar bilan, mamutlar bilan, peshonalar bilan qilish. Ya'ni 10 minut vaqt ketadi bu narsaga. Bular hammasi g'ir tekin narsalar qizlar. Endi buguncha shular. Yangi videolarda ko'rishguncha xayr.